Ikkita somsa bervaring. Ha? Befarosat. Voy, gadacham. Yuragim to'ldi mani, bu qalbim o'ldi mani, janona. Ko'zlarim to'ldi mani, shu dardga qoldi mani. Ha, aytuvmidim, mandan keyin g'irt gadoy bo'lib qolasiz, dumini. Ana, Nima? Между прочим, man mana shu joyga xo'jayiniman. Tuxumi sarig'ini yeb kelibsizmi shu joyiga, xo'pmi? Man aytuvmidim, sizdan keyin hali qarab turing, zo'r bo'lib ketaman dumini. Ana hozir qo'sha-qo'sha restoranlarim, butiklarim bor. Siz ketdingiz-u, palakatim arida. Qo'sha-qo'sha restoranlar bor odamni ikkita dona somsa yegisi kelib qoldimi? Ha, siz nima o'ylayapsiz? Boylar somsa yemaydimi? Yeb ket shu gapingizga, tushundingizmi? Somsa prioritet. Boylar somsa yeydi, lekin sen boyga o'xshamayapsan. It bo'lur, eshak bo'lur, aslo bo'lmas odamiy. Sanga vaqtim ketqizgan mahmoma. E, to'xta! To'xta! Ha, Somsani pulini berib ket. Nechi pul bo'ldi somsa? 10 ming. Mana qarang. Oxirgi urushgan kunimiz bor-u, esingizdami? Hop. O'sha kuni asabiylashganmidingiz? Ha? Man sizga nos olib chiqib beruvmidim, suv bilan. Ha? O'sha hammasi 10 ming so'm bo'ldi. Endi remiz. Ha!